davriy sistema va davriy qonun 61 test o'zbekcha to'plam bo'yicha va 60 test demak ruscha to'plam bo'yicha hop x plyus bir noma'lum element demak bu x minus uch va x plus besh zarrachalarning proton va elektronlari yig'indisi 87 ga teng x elementini mana shu noma'lum ionlari berilgan oksidlanish daraja ko'rinishida berilgan ekan elektronlarni demak yoki chiqarib yuborgan yoki qabul qilib olgan ko'rinishlarda berilgan tasavvur qilamiz x elementni tartib raqami aytaylik z bo'lsin qanaqadir noma'lum son tartib raqami protonlar soni shunga teng bo'lishi kerak demak protonlar soni teng bo'ladi va elektronlar soni ham shunga teng bo'ladi nol bo'lgan paytda a lekin plyus bir bo'lgan paytda elektroni bittaga kam bo'ladi zetdan demak elektroni zet minus bir protoni esa o'zgarmaydi zed turaveradi buni elektroni minus uch bo'lgan paytda uchta qo'shiladi z zet plus uch chunki biriktirib olgan degani 3 uch plyus protoni zed turaveradi bu yerda 5 beshta elektron chiqib ketganini bildiradi plus besh zed minus besh plyus zetd hammasini yig'indisi berilgan 87 ga teng ekan demak bu yerda de bo'ladi 2z minus bir, bir bu yerda bo'ladi 2z plus uch demak 2z minus bir koşursam, minus altı, plus ikki zet plus uch plus ikki zet minus besh ikki zed minus besh demak hamma ikki zetlarni qo'shib chiqadigan bo'lsam 6z bo'ladi minus beshga minus birni qo'shsam minus olti plyus uchni qo'shsam minus uch qoladi barobar 80. yettiga sakson yettiga teng edi bu yerda ham olti z barobar to'qsonga mana bu minus uch butun o'nga plyus bo'lib o'tadi zet barobar o'n beshga tartib raqami o'n besh bo'lgan element bu fosfor fosforning yuqori oksidi p ikki o besh massasi bir yuz qirq ikki gram taqsim mol demak b javob bo'ladi